Manbalarda 8. asr oxiri, 9. asr boshlarida Nasafda yirik fiqhshunoslik maktabi shakllanib, talabalar islom huquqshunosligi borasida saboq olgani bayon etiladi. O'sha davrda Nasaf va Keshda 40 dan ziyod olimlar, din ulamolari samarali ilmiy faoliyat yuritganlari haqida ma'lumotlar saqlangan. Abul Barakot Nasafini 13 asari bugungi kunda aniqlandi borligi. Ana jumladan olimni Al-Vafi degan kitobini biz aytib o'tdik. Al-Vafi degan kitob mana buni arab dunyosi bugungi kunda arabcha shaklda mana qo'lyozma asosida Al-Vafi kitobini nashr qilishgan va buni sharhi ham bor bu yerda Kafi degan sharhidan ham. Bu yerda mana shu Abul Barakot Nasafini islom huquqiga oid bo'lgan demak kitobini arabcha shaklda nashr qilingan ko'rishimiz mumkin. Endi bu kitobning xususiyati nimadan iborat? Hidoya yozolmagandan keyin hidoya kabi bir kitobni yozish niyat qiladilar-da va mana shu hidoya darajasida mayli undan keyingi holat darajada bo'lsa ham bir kitob yozganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va bu kitobni boshqa fiqhiy kitoblardan farqli jihati shundan iboratki, tabiiy ravishda tartib bilan ketadi. Birinchi ibodat masalalari, birinchida o'sha tahorat, poklikdan boshlaydi. Lekin oxirida bu yerda o'sha masaili shatta, ya'ni turli masalalar deydi. Shu turli masalalarni bir qator shunaqa bir o'zi davrida bahsli bo'lgan masalalarni yoritib o'tadi va eng oxirida Kitabul Faroiz, ya'ni meros ilmiga oid bo'lgan qismni kiritadi. Odatda boshqa fiqhiy kitoblarda meros masalasi qo'shilmaydi. Lekin bu olim qo'shadida bu o'sha fiqh nuqtai nazaridan ya'ni huquqiy masala bo'lganligi uchun qo'shib, mana shu oxirida shu Kitabul Faroiz va shu meros kitobini ham qo'shib ketadilar. Nimaga qo'shilmaydi boshqa kitoblarda? Chunki ular aytishadiki, bu fiqhiy masalalar dedi, asosan insonning hayoti bilan bog'liq bo'lgan narsa. Meros esa insonni vafot topgandan keyin vujudga keladigan huquqlar bular, huquq va majburiyatlar. Ana shuning uchun ham uni alohida bir kitob qilib yozishgan. Lekin Abul Barakot Nasafi mana shu demak bundan bir o'zgacharoq ananadan boshqacharoq shaklda ya'ni o'sha meros kitobini o'sha boshqa fiqhiy masalalarga qo'shib oxirida bir alohida bob sifatida kiritganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Al-Vafi kitobida uni sharhi Kofida shunaqa bir matn keladi, ayniqsa savdo masalasida kelganda. Savdo nima yo desa, ya'ni Kitabul Buyu' deb nomlashadi buni. Kitabul Buyu' degani savdolar haqidagi, ya'ni ko'plikda keladi, savdolar haqidagi kitob deydi. Endi aytadiki, nimaga endi savdolar deyapti desa, chunki savdoni ham bir necha turi borda deydi. Va Alloh taolo aytganki, "Ahallallohu al-bay'a va harrama ar-riba." Alloh taolo demak, bay'ni, ya'ni savdoni halol qilib berdi va riboni, ya'ni sudxo'rlikni taqiqladi deydi. Shu ma'noda aytadiki, bu savdoni bir necha turlari bor. Masalan, pul evaziga sotib olish bor. Bir buyumni ma'lum bir qismlarini, bir narsani ma'lum bir qismini sotib olish bor. Yoki bo'lmasa, pulni pulga sotib olish bor. Mana hozirgi kunda mana valyuta ayri boshlash deydi-ku. Bu ham savdo hisoblanadi. Demak, buni ham sanab o'tadi. Yoki bo'lmasa, bir nasiyaga savdo bor deydi. Bu ham savdo-ku deydi. Ana mana shunaqa turlarni sanab o'tadi-da, bular hammasi savdoni turlari deydi. Va shu nuqtai nazardan savdolar haqidagi bob deb shunaqa kitobini shu alohida nomlab o'tadi. Endi bir savol qo'yadida, nimaga endi Alloh taolo shunaqa Qur'oni Karimda savdoni halol qilib berdi degan masalani qo'yadi. Ya'ni savdoning nima ahamiyati bor? Buni olib qarasa, agar savdoni bir mohiyatiga qaraydigan bo'lsa, bir kishi bir narsa olib kelyapti-da, tayyor narsa olib kelib sotyapti. Bu tayyordan sotish, bunday olib qarasa, haligi mantiqni bir boshqacha tomondan qarasangiz, juda ham bir to'g'ri qabul qilinmasligi mumkin. Lekin Alloh taolo shuni joriy qilib berdi, halol qilib berdi. Sababi chunki bunda insonlarni ko'p ehtiyojlari qondiriladi bu bilan deydi. Inson doimo ham hamma narsani o'zi yetishtira olmasligi mumkin. Kimdir masalan sabzavotlar yetishtiradigan bo'lsa, demak u kiyim kechagini tayyorlab bera olmasligi mumkin. Ana shu nuqtai nazardan insonlarda doimiy bu ma'noda bir-biriga ehtiyoji bor. Mana shu savdo ham insonlarni bir-biriga bog'laydigan bir vosita hisoblanadi dedi. Va shu nuqtai nazardan bu yerda o'sha insonlarni ehtiyoji qondirilganligi uchun, o'sha dunyoviy talablari qondirilganligi uchun mana shu narsani joriy qilib bergan degan bir masalaga shu Kitabul Vafida shunga alohida e'tibor berganligini, shu savdoni xususiyati, mohiyatini ham ochib berganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi.
Bu Kitabul Vafiyni bizni Toshkent qo'lyozma fondimizda, ya'ni Abu Rayhon Beruniy nomidagi shaxsshunoslik institutida, qo'lyozmalar fondida bu kitobni 10 ga yaqin qo'lyozmasi bor. Umumiy hisobda Abul Barokat Nasafiyni 40 ta atrofidagi kitoblarini qo'lyozmasi mavjud hozir. Tafsir borasidagi Tafsir Nasafiyni qo'lyozmalari bor. Mana eng ko'p saqlanganlardan biri mana shu kitobni sharhi Kofiyni mana qo'lyozmasi bor. Asosiy kitoblari, ya'ni 1-2 jild deb 2 ta jildda. Yana bir shunaqa kitobi bor, to'liq bir 747 sahifadan iborat bo'lgan o'sha Kitabul Kafiyni, demak, to'liq hammasi jamlangan katta bir hajmdagi kitobi ham, qo'lyozmasi ham shu Toshkent fondida saqlanadi. Va albatta Kanz Daqoiq degan o'sha kitobni aytib o'tdik. Ana shu kitobni ham, qo'lyozma va tosh bosmalari ham shu Toshkent fondida saqlanadi. Bu kitoblar hammasi ham o'z davrida darslik sifatida o'qitilganligi uchun juda keng tarqalgan kitoblardan bo'lgan. Shuning uchun buni odamlarda, aholining qo'llarida ham bor bunaqa kitoblar, turli xil o'sha fondlarda, hattoki xorijdagi fondlarda ham bor. Mana shu kitob mana xorijdagi o'sha saqlanadigan arab diyorida saqlanadigan fondlardagi shu qo'lyozma asosida arab tilida chop qilingan kitob hisoblanadi. Demak, bevosita bu kitobda bir necha qo'lyozmalarini borligini bilishimiz mumkin bo'ladi. Motrudiylik ta'limoti olimlardan Abu Mo'in Nasafiy ustozi Imom Abu Mansur Motrudiy ilmiy merosiga shunday baho bergan. Motrudiy ilmi shu darajada ediki, mutazililarning asli kimligi uning ilmi bilan ravshan bo'lib qolar edi. Mutazililarning o'zlari Ahli sunna val jamoani va Abu Hanifaga ergashganlarni Motrudiylar deb tan olar edilar. Sababi Abu Mansur Motrudiy va uning shogirdlari ularning aqidalariga kuchli raddiya bergan jamoa edilar. Abul Barokat Nasafiyni yana bir juda bir e'tiborli mutabar asarlaridan biri Madorik at-Tanzil va Haqoyiq at-Tavil nomi bilan mashhur bo'lgan Tafsir an-Nasafiy kitobi hisoblanadi. Tafsir an-Nasafiy degani, ya'ni Imom Nasafiyni Qur'onga bergan sharhi degan mazmunni beradi. Ana mana shu kitobda xususiyati shunday iboratki, ushbu kitob bugungi kungacha ko'plab ta'lim muassasalarida, diniy ta'lim dargohlarida darslik sifatida tafsir fanidan o'qitilinsa, bu bir jihati bo'lsa, ikkinchi tomondan bu kitob qayta-qayta chop qilinib kelinayotgani. Chunki bu kitobda arab tili grammatikasi, tarixiy misollar juda ham bir chiroyli bir ochib beriladi arab tili qoidalariga asosan va shu bilan birgalikda bu kitobda imkon qadar demak eng e'tiborli bo'lgan rivoyatlar keltiriladi, eng e'tiborli bo'lgan naqllar, fikrlar beriladi. Har xil turli xil boshqacha bir odam chalg'itadigan fikrlardan uzoqroq shaklda yozilganligi va kitobni ham ixchamligi o'zi aslida bir ikkita jildda, ikkita kitobda jamlangan hisoblanadi bu kitob. O'zi aslida bu kitob 4 juzdan iborat hisoblanadi va ko'pincha shu 2 yoki 3 ta kitob shaklda chop qilingan. Bu kitobni bizni Toshkentdagi Abu Rayhon Beruniy nomidagi shaxsshunoslik institutida bir qator qo'lyozmalari bor. Bu kitob demak arab diyorlarida qayta-qayta chop qilingan. Ana mana shu kitobda bevosita ayrim bir tafsiridagi bir misollarni ham ko'rib chiqsak. Yana bir joyini ta'kidlab o'tish kerak bo'ladi. Kitob Hanafiy mazhabiga binoan yozilgan. Kitobda boshida ham shunaqa fikrlar keladi. Imom Maturidiydan misollar keltirganligi yoki bo'lmasa Imom Maturidiyning Tavilot al-Qur'onga yozilgan sharh bor. Ana shu sharh tavilot deyiladi. Mana shu kitobdan misollar keltiriladi. Va yana shunaqa bir joylarni ko'rishimiz mumkin. Ahli Samarqand olimlari yoki Buxoro olimlari mana bunday deydi degan masalalarni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va yana tabiiy ravishda o'sha islom olamida mashhur bo'lgan mufassirlar Ibn Abbos, Abdulloh ibn Mas'ud, yana hattoki Abu Hanifani fikrlaridan ham foydalanganini ko'rishimiz mumkin. Umuman olganda bu kitob o'zidan oldingi yozilgan tafsir kitoblari, umuman o'sha mufassirlarni bergan fikrlar bilan bir boyitilgan va imkon qadar insonlarga soddaroq va ixchamroq tarzda yozilganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ana bu kitobdan Fil surasini tafsirini ko'rib chiqsak. Jumladan Fil surasida shunday deyiladi. Astag'firulloh. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alam tara kayfa fa'ala robbuka bi ashabil fil. Ya'ni ko'rmaysizmi sizni Robbingiz fil egalarini nima qilganligini deydi.
Endi fil voqeasini tarixdan bilamiz. Fil voqeasi bo'yicha bu yerda mana kitobda rivoyat keltiriladi. Yaman podshosi Abraha bevosita bir kanisa quradi deydi, ya'ni cherkov bu. Chunki o'sha paytda Yaman ahli o'sha podshosi Abraha ham xristian dinida bo'lgan, nasoro dinida bo'lgan. Cherkov quradida San'o shahrida, hozirgi poytaxtida va uni Qullays deb nomlaydi. Arablarni shu yerga yo'naltirishlikni, buni ziyoratiga kelishlikni juda ham xohlaydi. Lekin afsus, bu niyati amalga oshmagandan keyin va bu niyatini amalga oshmaslik sababi sifatida Ka'bani biladi va mana shu Ka'bani buzishga niyat qiladi. Niyat qilib yo'lga chiqadi va o'sha Makka shahriga yaqinlashgan joyida Abdul Muttalib o'sha paytda payg'ambar alayhisalomning bobolari Makka shahrini eng katta oqsoqol hisoblanadi. Chiqib u bilan ko'rishadi. Nimaga kelding deb so'raganda Abdul Muttalib aytadiki, men dedi, shunaqa tuyalarimni olib qo'yibdi seni lashkarlaring, shunga keldim olgani dedi. Keyin Abraha podsho o'zicha bir mensimay aytadiki, men seni dedi diningni buzgani, Ka'bani buzgani keldim-u, sen mendan bir arzimagan bir 10 taga yetmaydigan tuyani so'rayapsan. Desa Abdul Muttalib aytadiki, bu tuyani egasi menman dedi. Ka'bani o'zining robbisi bor, o'zi himoya qila oladi dedi. Va mana natijada mana shu Ka'baga kelgan Abraha voqeasi mana shu ashabul fil deb nomlanadi. Shu voqea mana shu surada bayon etiladi. Imom Nasafiy aytadilarki, Abul Barakot Nasafiy bu yerda dedi, filni ismini ham aytib o'tadi mana. Ismini ham o'sha bir maqtovga sazovor degan bir mazmundagi ism bilan atalganligi va uning yonida yana 12 ta boshqa fillar ham bo'lganligi va o'sha fillarni olib, endi u paytda arablar fillarni ko'rishmagan, bunaqa katta bir bahaybat hayvondan qo'rqib hamma ham qochib yurgan. Ana mana shu voqealarni bayonni keltiradi. Endi yana bir e'tiborli jihati deydi Abul Barakot Nasafiy, alam taro, ya'ni ko'rmaysizmi degan voqeani keltiryapti. Aslida ko'rish degan narsa insonning ko'zi bilan sodir bo'ladi. Lekin bu fil voqeasi payg'ambar alayhisalom tug'ilgan yilda voqea bo'lgan. Hali payg'ambar alayhisalom tug'ilmasdan oldin bo'lgan bu narsa. Endi qana qilib tug'ilmasdan oldin bo'lgan narsaga, ko'zi bilan ko'rmagan narsaga qana qilib alam taro, ya'ni qaramaysizmi, ko'rmaysizmi degan so'z ishlatish mumkin dedi. Demak, bu yerdan bir xulosa qiladiki, Abul Barakot Nasafiy, inson dedi, bir xabarni shunchalik ko'p eshitadigan bo'lsa dedi, ya'ni buni mutavotir dedi, ya'ni ketma-ket darajada ko'p eshitadigan bo'lsa, go'yoki ko'rgandek bo'lib qoladi dedi. Shu ma'noda Qur'on oyatlari ham mana mutavotir tarzda yetib kelgan, ko'p olimlar tomonidan rivoyat qilingan. Mana shu fil voqeasi ham demak, o'sha davrda arablar o'zining ko'z o'ngida bo'lganki bu narsa, makkaliklar ko'z o'ngida. Juda ko'pchilik ko'rib guvoh bo'lgan va mana shuni hamma aytaverganidan go'yoki ko'rgandek tasavvurga ega bo'lgan deydi. Shuning uchun ham Qur'onda deydi, ko'rmaysizmi degan so'z ishlatilyapti deydi. Va natijada mana shu fil egalari kelib Ka'bani buzishmoqchi bo'lganda har safar Ka'baga qarab yo'naltirmoqchi bo'lsa, fillar yurmas ekan. Agar Yamanga qarab yo'naltirsa, demak, yurishar ekan. Va natijada mana shu voqea bo'lib turgan paytda qushlar uchib keldi deydi. Bu o'sha qushlar, bu o'sha ababil qushlari, demak, alam yaj'al kaydahum fi tadlil deydi Alloh taolo. Ya'ni ularni qilgan makrlarini shunaqanki bir gumrohlikda qilib qo'ymadimi deydi. Varsala alayhim toyron ababil va ularga abobil qushlarini yubordi deydi. Abobil qushlari o'zi kichkina bir qush bo'lar ekan, tarmihim bi hijaratin min sijil. Ana ular deydi, shunaqanki sijildan bo'lgan bir toshlarni otishardi deydi. Ana bu toshni sifati haqida tafsir an-Nasafiyda shunday deydiki, bu toshlar deydi no'xatdan kichkina deydi, dondan kattaroq bo'lgan hajmda, ya'ni juda bir kichkina toshlar deydi. O'sha toshlarga deydi, har biriga deydi, shunaqa kimga tegishi kerak bo'lsa, o'shalar ismi ham yozilgan deydi. Mana shu tafsir an-Nasafiyda keltiriladi. Va hatto shu darajaga bordi deydi, o'sha butun boshidan tushgan tosh deydi, tagidan chiqib ketardi deydi shu tosh deydi, shunaqa mayda bir toshlar deydi. Va o'sha vaziri ham bor deydi, vaziri deydi, borib Abrahaga shu voqeani ham aytdi deydi, vazirining ustiga ham kelib shu tosh tushdi deydi. Natijada kelgan barcha shu shunaqangi bir katta bir baloga duch keladida va ular hammasi ham halok bo'ladi deydi. Faja'alahum ka'asfin ma'kul va ularni go'yoki qurt qumursqalar yeb tashagan bir ekinga o'xshab qoldi deydi. Shunchalik bir maydalanib ketdiki ularni jasadlari shunaqangi
qurt qumasiga yegan bir mevaga ekinga o'xshab qoldi deydi. Bu sura nihoyasida, bu sura tugagandan keyin Quraysh surasini hammani tafsiri keladi ketma-ketlikda Qur'oni Karimda. Bu surani ham Abu Barakat Nasafi o'zining shu uslubida tafsir qilib aytadiki, Bismillahir Rohmanir Rohim li ilafi Quraysh. Ya'ni bu yerda ilaf so'ziga izoh beriladi. Ilaf degani bu bevosita o'sha kelishuv degan ma'nosini ham borligini yoki bir shartnoma degan ma'nosi ham borligini yoki bo'lmasa berilgan bir yengillik degan ma'nosi ham borligi. Endi shartnoma nima-yu? Shartnoma shundan iboratki, Quraysh qabilasi boshqa arab qabilalar bilan, ular cho'lda yashashgan, boshqa arab qabilalar bilan shunaqa bir kelishuv bo'lganki, ular qayerga borsa ham ularga karvonlariga tegilmaydi, qaroqchilar tegmaydi, boshqa arab qabilalar hujum qilishmaydi. Buni evaziga arab qabilalari Makkaga ziyoratga, Ka'bani ziyoratga kelganda ularga yaxshi bir xizmat ko'rsatiladi. Shunaqa bir kelishuvlar ham bo'lgan degan bir fikrlar ham aytiladi bu borada. Ana ko'rishimiz mumkinki, demak, li ilafi Quraysh, ilafihim rihlatash shita'i va soyf. Ana Quraysh qabilasi deydi, qishda ham, yozda ham shunaqangi doimiy ravishda ularni rihlatlari, ya'ni safarlari bo'lib turadi deydi. Shunaqangi ularga shunaqa bir yengilliklar berilgan deydi. Ana qarangki, qishda Quraysh qabilasi demak Yamanga borishgan savdo bilan, yoz paytlarida esa Shomga borishgan. U yerda o'sha keraklikcha savdo sotiqlarini qilishgan va savdo amaliyotlarini bajarishgan. Endi bu yerda Abu Barakat Nasafi Quraysh so'ziga izoh beradi. Nima degan ma'noni bildiradi degan. Quraysh bu qirsh so'zini kichinaytirilgan shakli deydi, ya'ni tasg'ir deydi. Bu o'sha qirsh so'zidan Quraysh yasalgan deydi. Endi qirsh degan nima degani desa aytadiki, dengizda deydi bir shunaqangi bir baliq bor, ya'ni katta bir baliq. Bu endi akulaga o'xshatilyapti. Shunaqangi bir katta bir baliq bor, bu deydi shu yurgan kemalarga ham hattoki yurishiga, suzishiga xalaqit berardi deydi. Ana bu akula balig'ini bilamiz, juda bir shiddatli, o'sha baliqlar ichida ham eng bir demak doimiy hujumkor kuchga ega bo'lganligi uchun, yirtqich bir xususiyati bo'lganligi uchun ana bu Quraysh qabilasi ham shunaqa bir nom bilan atalgan, chunki ular ham juda bir qat'iyatli, shiddatli odamlar qabila bo'lgan deydi. Shunaqa bir hech bir sha'ni ham ulug' qadrini ham shunaqa bir ulug' saqlaydigan shunaqa bir qabila ekanligi mana demak ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ana bu bitta ma'nosi bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi ma'nosi deydi, bu kasbni nomi deydi. Bu ya'ni kasbi, bu nima edi ularning kasbi? Ularning kasbi tijorat edi. Ana Qurayshliklar tijorat bilan shug'ullanganligi uchun o'sha qarsh degan so'zdan olingan deydi. Bu qarsh bu kasb ma'nosini bildiradi. Ya'ni o'sha tijorat kasbi bo'lganligi uchun ularni o'sha Quraysh deb nomlangan deydi. Quraysh kim desa, bu Nazr ibn Kinonani avlodlari. Ya'ni bu Ibrohim alayhisalomning avlodlar sinsilasidagi Nazr ibn Kinonani avlodlarini, demak, Quraysh deb nomlangan. Ular bevosita mana shu asosiy qismi Makkada yashab, mana shu Makkada qo'nim topgan qabila hisoblanadi. Abu Barakat Nasafi bunga ham izoh berib o'tadi. Endi keyingi oyatni ko'rishimiz mumkin. Falyabudu robba hadal bayt. Ana endi shunday ekan, ya'ni qishda ham unaqa imkoniyatlar bor, yozda ham bunaqa imkoniyatlar bor. Endi mana shu uyni Robbisiga ibodat qilsin, deyapti. Allazi at'amahum min ju'in va amanahum min xawf. Ya'ni ularni ochlikdan to'ydirib qo'ygan va xavf xatarlardan omonda saqlab qo'ygan Robbilaringizga ibodat qilsinlar, deydi. Mana shu so'zda Abu Barakat Nasafi bir joyiga urg'u beradi. Mana arab tili qoidasida aniq va noaniq keltirish bor so'zlarni. Ju' degan so'z noaniq shaklda kelyapti. Ju'in, ju'in. Ana nimaga desa, chunki bularni bir davrlar bo'lganki, ochligi juda qattiq bo'lgan bularda, deydi. Ya'ni cho'l biyobonda yashagandan keyin qayerdan ham taom olib yeyish mumkin, ovqatlanish mumkin. Ana bir paytlar shunaqanki ochligi kuchli bo'lganda, endi buni Alloh taolo nima qilyapti? To'ydirib qo'yapti ularni. Ochlikdan qutqarib qo'ydi, deydi. Va amanahum min xawf deganda, xawf degan o'sha yerda noaniq shaklda kelyapti. Noaniq shaklda berishlik ularda xavf xatar juda ko'p bo'lgan, deydi. Lekin qarangki, mana shu xavf xatarlardan, arablar ichidagi mavjud xavf xatarlardan hammasidan omonda qolib qo'ygan. Savdo karvonlari xohlagan tomonga yurish mumkin, borish mumkin, hech kim tegmaydi
va natijada Quraysh savdogarlari juda katta bir boyliklarga ega bo'lgan edi. O'sha paytlarda bir necha yuzlab tuyalarga otilingan o'sha karvon, demak, tuyalari deymizmi yoki boshqa bir hayvonlarga otilingan katta-katta savdo karvonlarini bo'lganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ana shu ma'noda demak, ularga shunchalik keng imkoniyatlar berib qo'ydi Parvardigor. Ana mana shunaqangi imkoniyatlarni bergan Parvardigorni deydi, shunaqa mana shu uyda egasi bo'lgan zotga ibodat qilmaydimi? Ana qarangki, bu yerda yana bir jihati, nima sababdan hadal bayt, ya'ni ushbu uy deyapti, ya'ni Allohning uyini, Ka'bani zikr qilyapti. Chunki Ka'bani borligi ularni ham och qolmasligiga va ham omonda bo'lishligiga asosiy sabab. Chunki hamma u yerga talpinadi-da. Mana shu yerga talpingandan keyin endi bu yerda xalqiga hech kim tegmaydi-da. Mana shu asosiy bir sabablardan bo'ladi dedi. Bu bir jihati dedi va bu bilan yana birgalikda dedi, o'z davrida dedi Ibrohim alayhisalom bu Makka ahliga dedi, Makkaga nisbatan duo qilganda dedi. Ya'ni bu yerda to'ydirgin, bu yerga odamlarni yo'naltirgin deb shu duolar qilgan dedi. Mana shu duolarning ijobatini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu bevosita Abul Barakot Nasafini Qur'oni Karimda o'sha to'liq 114 ta surasidan berilgan sharhlardan bir ikkitasiga berilgan sharh edi. Shu ma'noda ko'rishimiz mumkinki, Abul Barakot Nasafi ham arab tilini puxta bilgan, ham Qur'on, hadis ilmlarini, aqida, fiqh ilmlarini juda puxta bilgan va o'z davrida o'sha o'z davriga monand tarzda tafsirlar kitoblari yozgan, o'zidan oldingi olimlarni ko'plab rivoyatlariga tayanganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shu ma'noda Abul Barakot Nasafi o'z davrini bir yetuk olimi bo'ldi. Mo'g'ullar davrida o'sha zaiflashgan, suslashgan ilmni qayta tirilishiga, qayta rivojlanishiga katta ta'sir qildiki, mana 8 asr salkam o'tgan bo'lsa ham bu kitoblar hozirgacha hech bir ahli ilmni qo'ldan tushmasdan o'qib kelinyapti. Shunday ekan, bunday bir allomani albatta bugungi kunda mana bu olimni asarlari ustida tadqiqotlar amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda tafsir kitobi o'zbek tilida demak tadqiq qilinib, bu kitob bo'yicha bir necha monografiyalar chop qilinganligini aytishimiz mumkin bo'ladi, kitob va monografiyalarni. Yoki bo'lmasa, olimni aqidaga oid bo'lgan kitobini chop qilinganligini, yoki fiqhga oid bo'lgan ikkita kitobini, hozir o'sha Kanzud daqoiq va Al-Vafi degan kitoblarni ustida tadqiqotlar olib borilmoqda. Kanzud daqoiq tarjima qilinmoqda. Nasib qilsa, bu kitoblar ham xalqimizning qo'liga bir yetib borishligidan albatta umidvormiz. Olamda yagona borliq, vahdatul vujud hukmron. Butun olam Haq taolo nuridan kelib chiqqan. Alloh tinimsiz ravishda o'z tajalli nuri bilan yagona borliqni harakatlantirib turadi va nurning so'nggi nuqtasi inson ko'nglidir. Bu sof haqiqatni teran anglab yetadigan oriflarni yetkazish yo'lida umrini baxshida qilgan Islom tafakkuri tarixida muhim o'rin tutgan. Ilk o'rta asrlarda nasab vohasida islomiy ilmlar taraqqiy etib, kalom ilmi, tafsir, hadisshunoslik, fiqh, faroiz, tarixnavislik yo'nalishlarida mustaqil maktablar faoliyat olib bordi. O'sha vaqtda nasabda intellektual hayot jo'shqin tus oldi. Moliyaviy sohaning barqarorlashuvi mamlakat iqtisodiga ijobiy ta'sir ko'rsatib, bu ko'plab islom mutafakkirlari yetishib chiqishiga zamin yaratdi. Ayniqsa, Somoniylar hukmronligi davrida Nasaf shahri yuqori darajada rivojlangan, o'ziga xos ilmiy madaniy markazlardan biriga aylandi. Abul Barakot Nasafini ilmiy darajasiga ham, ilmiy saviyasiga ham nisbatan o'zining zamondosh va keyingi olimlar munosabatlar bildirishgan. Jumladan Ibn Kamol Bosho aytadiki, bu olim dedi, shunaqangi kuchli bilan kuchsiz rivoyatlarni, quvvatli bilan quvvatli bo'lmagan rivoyatlarni ajrata oladigan darajadagi ijtihod darajasiga yetgan, mazhab doirasi ijtihod qila oladigan olimlardan deb sanab o'tadi Ibn Kamol Bosho. Ibn Kamol Bosho yana aytadiki, bu Abul Barakot Nasafi o'z davridagi demak ijtihod darajasidagi kuchli olimlardan hisoblanadi va mazhab doirasidagi ijtihod qilishlik shu olim bilan yakunlangan dedi. Undan keyin unaqa qaytib dunyo dedi bunaqa olimni ko'rmadi dedi. Yana mana shunaqangi xulosalarni beradi. Yoki bo'lmasa uni aytadiki, oxiri ashabul mutunil mu'tamad fil madhhab.
ana Hanafi mazhabidagi eng e'tiborli matnlarni, matn kitoblarini demak, oxirgi kitobini yozgan olim deb e'tirof qilishadi. Mana shu kabi yana bir qator e'tiroflarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi va aytadiki, bu olimning kitobi deydi, haligacha o'qitib kelinyapti degan bir misolni keltiradi. Ana endi jumladan qaysi olim nima degan? Sig'noqiy aytadiki, shayx deydi, imom deydi. Ya'ni imom degani imom xatib emas, balki olimlarning yetakchisi degani bu, peshvo degani bu. Ustoz deydi, olim, omil degani amal qilguvchi. Haj bo'lgan, ya'ni haj amalini bajargan mavloniyimiz Hofiziddin, ya'ni dinni himoya qilguvchi deb ustozini shunaqa deb sharhlab, izohlab beradi. Bu olimda yana fikrini davomida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu olimda imom zohid deydi. Ya'ni zohid degani juda bir taqvodor, ya'ni dunyoni e'tiborga olmagan, ya'ni dunyodan uzoq bo'lgan, dunyo noz-ne'matlaridan o'zini uzoq tutgan odam deydi. Oxirgi zamonda muallif olimlaridan deb ham mana hatto shunaqa izohlar berishgan ekan, bu olimga shunaqangi nisbalar berishgan. Alauddin Buxoriy aytadiki, Abul Barakot Nasafiy deydi, alloma bo'lgan deydi. Olimlarni imomi bo'lgan deydi, peshvosi bo'lgan deydi. Hofizul millati va din, ya'ni millat va dinni himoya qilguvchisi deydi. Yana bir olim shogirdlaridan aytadiki, bu imomimiz deydi, buyuk darajaga yetgan peshvo bo'lgan deydi. Xuddi shunaqa fikrni Qurayshi beradi mana. Abul Vafo Qurayshi shunaqa fikrni beradi. Yoki bo'lmasa Ibn Hajar al-Asqaloniy ham dunyoni allomasi, allomai dunyo deydi. Abul Barakot Nasafiyni shunaqa qilib ta'riflab o'tadi. Huquqda shu kabi fikrlarni Badruddin al-Ayni degan olim bor mana Hanafi mazhabidagi. Bu ham shunaqa fikrlarni beradi. Yoki bu fikrga qo'shilganlardan yana Abdul Latif ibn Malik degan olim mana bu fikrni beradi. Ibn Tug'ri Bardi degan olimda shunaqa bir mazmundagi fikrlar berganligini aytib o'tadi. Shu bilan birgalikda Ibn Humom degan olim aytadiki, bu deydi shayx darajasiga chiqqanda deydi. Ya'ni shunaqa bir katta bir shayx darajasiga chiqqan olim deydi. Olimlarni ham ustozi deydi va dinni himoya qilguvchi deydi. Endi shu yerda shayx darajasiga chiqqan deganda mana ko'pincha shayxul islom degan so'z ishlatiladi. Bunga ham bir izoh berib o'tib ketsak yaxshi bo'lardi. Shayxul islom deganda kim nazar tutiladi desa, ana shayxul islom deydi, bu buyuk o'zining zamonasida fatvo berib va bahsli masalalarning yechimini qilib beradigan darajadagi olim bo'lish kerak deydi. Ana mana shularga nisbatan shayxul islom, ya'ni islomning shayxi, ya'ni eng yetakchisi degan ustozi degan ma'nodagi bir buni deydi Hanafi olimlaridan bir qator olimlarga berilgan. Masalan, buni Mahmud al-Uzjandiy degan olimda aytadi. Uzjandiy bu Hijriy 6-asrda yashagan, 11-miladiy asrda yashagan yoki miladiy 11-asrda yashagan yana Ali Sug'diy degan olim bor. Bular hammasi o'zimizni Mavarinnahr diyoridan yetib chiqqan olimlar. Abdurashid al-Buxoriy degan olim mana bu nomiga sazovor bo'lganiga Shayxul Islom. Bu yerda endi mana kitoblarda kimlar Shayxul Islom darajasiga chiqqan desa, o'rta asrlar bo'yicha mana aytayaptiki, demak Abdurashid al-Buxoriy degan bu olim bor deydi. Yoki bo'lmasa Burxondin Ali Marg'iloniyni mana shunaqa deyshgan, mana Shayxul Islom deyshgan. Yoki Nizomiddin Umar bu o'sha Burxondin Marg'iloniyni o'g'li hisoblanadi. Mana shu kabi olimlar Shayxul Islom darajasiga chiqqanligini e'tirof qilganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yana bir qator olimlar Abul Barakot Nasafiy haqida juda bir qimmatli fikrlarni aytib o'tishgan, jumladan Abdul Qodir al-G'azziy yoki bo'lmasa Mulla Ali al-Qoriy Hanafi mazhabidagi 15-asrda yashagan yirik olimlardan. Ana bu olim ham juda Abul Barakot Nasafiyni martabasini yuksak ekanligini e'tirof qiladi. Yoki Imom Ahmad al-Adnaviy degan olim bor. Bu olim o'zining davrigacha yashagan mufassirlarni o'rganib chiqqan. Mana shu al-Adnaviy degan Ahmad al-Adnaviy deydi. Ana u ham Imom Abul Barakot Nasafiy haqida aytadiki, bu deydi barcha ilmlarda yetakchi bo'lgan deydi, peshvo bo'lgan deydi. Uni fiqh, usul kabi sohalarda cheksiz kitoblari bor deydi. Ya'ni shu bir uni nihoyasiga yetib bo'lmaydigan darajadagi kitoblarga ega bo'lgan deb e'tirof etadi. Yoki Abdulhal Lakinaviy ham xuddi shunaqa fikrlarni bildiradi. Kafaviy bu shu kabi fikrlarni bildiradi. Va yana qator shunaqa olimlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bular hammasi ham Abul Barakot Nasafiyni yuksak ilmiy saviyasi, ilmiy salohiyati haqida gapirishgan. Manbalarda 8-asr oxiri, 9-asr boshlarida Nasafda yirik fiqhshunoslik maktabi shakllanib, talabalar islom huquqshunosligi borasida saboq olgani bayon etiladi.
O'sha davrda Nasaf va Keshda 40 dan ziyod olimlar, din ulamolari samarali ilmiy faoliyat yuritganlari haqida ma'lumotlar saqlangan.